kislobodligim o'sha igna sanchilganday og'rib turar edi, og'rir edi, qattiq og'rir edi. Keyin shu og'riqni unisi bilan Navoiyga borib, doktorda tibbiy ko'rikda o'tar edim, dori darmon qilib shu olib yurar edim-da dorisini. Lekin baribir ham og'rir edi o'sha. Shu buyraklarim ham shu. Men ana shunga ixlos bilan ana shu ko'rganman televideniyada. Lekin men shuni olib ichsam ana shu kasalliklarim yaxshi bo'ladi deb ishonganman. Ishonib olganman shu doktor Ali choyini. Keyin shu doktor Ali choyini olib ichdim. Keyin mana shularni shu Ali choyi orqali shifo topdim. Misol uchun mana shu kistam borligi, yana doktorga borib tekshirganimda o'sha kista so'rilib ketganini doktor aytishdi. Keyin shu pochkamdagi og'riqlar ham yaxshi bo'lib ketdi. Menga 100% lekin ta'sir qildi. To'g'risi, men dori ichmayman. Chunki o'zim shifo topganim uchun boshqalarga ham shuni tavsiya qilaman men. Navoiy viloyati Nurota tumanidan keldim. Meni mana shu doktorlarga borsam, menda kista borligi bezovta qilar edi, o'shani og'riqlari bezovta qilar edi. Keyin pochkamda shamollash bor edi, tuz bor edi. Keyinchalik mana shu ali choyini ichishga, o'sha ali choyini ko'rib, o'shani ichishga o'zimga anoq ishontirdim-da, o'zim shuni ichsam yaxshi bo'lishimga ishondim. Keyin shu doktor ali choyini olib ichdim. Keyin mana shularni shu ali choyi orqali shifo topdim. Misol uchun mana shu kistam borligi, yana doktorga borib tekshirganimda o'sha kista so'rilib ketganini doktor aytishdi. Keyin shu pochkamdagi og'riqlar ham yaxshi bo'lib ketdi. Hozir hech narsa bezovta qilmaydi. Tuz bilan shamollash bor edi pochkada. Men endi pochkam yoshligimda shunaqa bo'lgan, shamollash, tuz bor deb pastiyani aytish doim aytib yurar edi doktorlar. Keyin mana shu lecheniyalar olib yurar edim. Baribir shu ma'lum vaqt o'tganda keyin yana shu pochkam bezovta qilar edi. Keyin mana shu giyoh doktor Ali choyini olib ichganimdan keyin bir yillar olib ichdimda, 6 oy davomida olib ichdim, yaxshi bo'lib ketdim. Hozir yo Xudoga shukr yaxshiman. Bezovta qilmaydi hech narsa. Yondosh kasalliklar ham endi nima desam, mana shu organizmim yaxshi sog'lom. Endi yondosh kasalliklar ham men bilmagan, men o'zi baribir borib bir yilda bir marta tibbiy ko'rikda o'tsam, doktorlar sog'lom deb aytishadi. Endi mana shu o'zim pastiyani giyoh ichib yuraman. Endi har 6 oy davomida mana shu doktor Ali choyini ichib yuraman. Menda mana shu kista borligi, mana shu igna sanchilganday og'rib turar edi, og'rir edi, qattiq og'rir edi. Keyin shu og'riqni unisi bilan Navoiyga borib, doktorda tibbiy ko'rikda o'tar edim, dori darmon qilib shu olib yurar edim-da dorisini. Lekin baribir ham og'rir edi o'sha. Shu buyraklarim ham shu. Dori olib ichar edim, lekin baribir og'rir edi. Mana shu giyohni ichdim, shu doktor Ali choyini, o'shanda men shifo topdim. Keyin o'sha opalarimga ham tavsiya qildim shuni, onamga, kelinlarimga. Hozir hammamiz oilaviy xo'jayinim, hammamiz oilaviy shu doktor Ali choyini ichib yuramiz. Menga 100% lekin ta'sir qildi. To'g'risi, men dori ichmayman. Shu doktor Ali choyini mana o'zi ichib yuribman yaxshi. Lekin o'zim bundan buyog'iga ham doimo ichib yuraman. Yo'q, unaqa demaganman. Bu men ana shunga ixlos bilan mana shu ko'rganman televideniyada. Lekin men shuni olib ichsam ana shu kasalliklarim yaxshi bo'ladi deb ishonganman. Ishonib olganman shu doktor Ali choyini. Men mana shu bemorlarga mana ko'pincha hamma mana shu doriga o'zimni bitta opam borlar, katta opam faqat dori ichib yuradilar-da. Opa, mana shuni doktor Ali choyini olib iching desam, ixlos qilmadilarmi? Yo'q deb aytdilar. Keyinchalik opamni ham ko'ndirdim. Opa, olib iching, shu ro'za Ramazon oyida opamga podarka olib berdim. Mana shuni ichsangiz yaxshi bo'lasiz opa deb. Yo'q, ziram opam yaxshilar. Hozir olib mana shuni ichyaptilar. Keyin men boshqa bemorlarga ham shuni tavsiya qilar edim. Buni doktor Ali choyi, chunki bu giyoh tabiiy, hech qanaqa buni zarari yo'q. Baribir ixlos bilan ichsalar yaxshi bo'lib ketadilar-da, shunga men ishonaman.
Manga, mana shu kista. Doktorlar kista bor deydi, mana shu kista yaxshi bo'lib ketdi. Keyin buyraklarimda mana shu tuz borligi shamollashlar hammasi yaxshi bo'lib ketdi-da, bartaraf bo'ldi. Mana bundan buyoqqa men endi o'zim uchun olib ichaman, chunki kasalliklarni oldini olish uchun, boshqa kasal bo'lmaslik uchun, lekin doimo olib ichib yuraman shuni. Men mana shu doktor Ali choyiga rahmat aytaman, chunki mana shu doktor Ali choyi orqali men shifo topdim, yaxshi bo'ldim. Bundan buyoqqa mana shu o'zimni yaqinlarimga buni tavsiya qilaman olib ichishlarini, chunki o'zim shifo topganim uchun boshqalarga ham shuni tavsiya qilaman.